ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi Ilimsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi Ilimsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد الله سبحانه وتعالى دم مدد فقه بس في يعني موضوع كتاب الصلاة نموذج كتابة آه يعني فخ علم جدا هم قزقار لإلم وجدا مهم إلم آه يعني مسلمة أدم بلش كري حاضر يعني بقولهم بزوقي دي نرسم متخصص بلش كري بقى نرسم omma bilishi kerak bo'lgan narsani o'qiyapmiz hozir biz omma hamma odam bilishi kerak bu farz ayn bo'lgan narsalarni o'qiyapmiz hozir bu hali xiloflarga kirib uni rojih marjuhni o'rganish ixtiloflarni yodlash emas ya'ni bitta dinda bir e'tiqodga ega bo'lishingiz o'sha bilish bilmasliginiz mumkin emas bo'lgan narsalar shuning uchun arabchani bilamizmi bilmaymizmi bu narsani ya'ni yaxshi mukammal o'rganishimiz kerak alhamdulillah darsimizni boshidan biz yozishni shart qildik darsdagi odamlar har bir odam ruchka varaq bilan yozadi deb bunda juda katta foydani ko'rasiz o'ziz katta kim yozsa o'sha yozgan odam uni rohatini biladi bir marta yozib ko'ringlar ko'rasizlar inshaalloh qisqa qisqa ya'ni lo'nda lo'nda qilib qisqa qisqa e, nima qilamiz endi masalan o'zbekcha yozayotgan odamlardan dalil so'ramaymiz lekin masalani bilishi bo'ldi masalani bilishni o'zi dalilni bilmasa ham masalani bilishini o'zi yetadi inshaalloh ho'p keyingi masalamiz kitobu sola namoz kitobi e, bunda musannif aytadilar fii sittatu aa oltita bob bor degan e, azon va iqomat bobi keyin namozni shuruti sihati sola namozni shart bo'lishi va namoz ahkomlari sujudu sahu solatul jamaa solatul juma e, ya'ni buni yozish shart emas ya'ni bu narsalarni chunki bu keladi bizga hali birinchisi azon va iqomat bobi ana yani buni yozamiz endi azon va iqomat bobi azon degani bu chaqiriq degani azon degani o'zi lug'atdan ham e'lon qilish degani istilohda ma'lum bir vaqtda muayyan bir zikrlarni kalimatlarni aytish degani hammamiz bilamiz amal shunga joriy bo'lgan azon nima desa hamma kattayu kichik biladigan narsa bu azonni iqomat takbir degani bizni tilimizda buni takbir deymiz o'zi iqomat arab tilida aqoma yuqimu degani bir narsani turg'izish ya'ni yo'liga qo'yib qo'yish ma'nosida iqomat degani istilohda iqomat degani takbir degani istilohiy ma'no u o'sha muayyan bir o'rinda aytiliadigan muayyan kalimatlar allohu akbar allohu akbar ashadu alla illaha illah sshada muhammad la illaha illalloh va uni aytilishida nimalari hammada amalda joriy bo'lgan alhamdulillah buni hamma odam biladi takbirda ikki martada aytiladimi bir martada aytiladimi bunda ixtirof bor aksar fuqaholar buni ikki martadan aytiladi ikki marta deganimiz allohu akbar allohu akbar allohu akbar allohu akbar xuddi azondek hanafiy mazhabni nimasi bu ixtiyori va shofiylar va hambaliylarda bir martadan aytadi degan bir marta degani allohu akbar allohu akbar bitta ashadu alla illahai illalloh anna muhammad rasululloh masala ish keng bunda ikkalasini ham dalili bor ikkalasiga ham o'zini vajhi bor uni qilsangiz ham buni qilsangiz ham inshaalloh sunnatni ado qilgan bo'lasiz azon degani demak e'lon qilish bu rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlari azonni hukmida bu yerda nima aytibdilar azonni shariat bo'lish tarixi bilasizlar bu boshida madinaga kelganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam azo yo'q edi odamlar vaqtiga qarab yig'ilib kelaverardi keyin kimdir qolib ketib nima bo'lgandan keyin rasulullohga bir vahiy kelmadiki odamlarni qanday chaqirish azonga sahobalar bilan maslahat qildilar nima qilamiz qanday qilib turib um, namoz no vaqtiga yig'ilamiz ki ba'zilari aytdi olov yoqamiz dedi keyin unga e'tiroz bildirdiki bu majusiylarga o'xshab qolinadi unda ba'zilar aytdi haligi buq degan narsa bor goringga şey o'xshagan nima cholnadigan o'shanaqangi cholamiz dedi keyin bu yahudlarga o'xshab qoladi agar bir narsani taqillatsa nasorolarga o'xshab qolinadi deganda keyin abu mahzura degan sahobiy keyin abdulloh ibn zayd bularni nimasida tushlarda ko'rgan ko'pchi aksar sahobalar buni umar roziyallohu anhu ham ko'rgan tushida bir odamni ko'rgan qo'lida bir cholinadigan narsasi bo'lgan keyin bu kishi so'raganki shuni menga ber degan nima qilasan desa men shuni bilan odamlarni chaqiraman namozga degan o'shanda men senga bundan ko'ra yaxshiroq narsani o'rgataman deb azonni o'rgatgan keyin kelib rasulullohga aytgan ki bu kishi azonni boshqa sahobiy ham kelib aytgan rasululloh aytganlarki bu ollohdan bo'ldi deb keyin e, bilolga aytganlar chiq azon aytgin deb ana yani shu bilan azon bu shariat bo'lib ketdi ya'ni bu deganiki sahobani tushi bilan sobit bo'ldi deyilmaydi bu rasulullohni amri bilan bo'ldi endi bu deyiladi yani. boshlanishi şey şey nima bilan boshlangandan qat'iy nazar lekin hukmga aylanishi rasulullohni buyruqlari bilan amallari bilan joriy bo'ldi rasululloh o'zlari ham azo aytganmilar rasululloh azo aytganmi bilasizlarmi rasululloh azo aytganligini hech o'sha termiziyda hadisda sunanda kelgan edi bir marta rasululloh sollallohu alayhi vasallam safarda azod aytganliklari sihatini bilmayman lekin lekin bir marta o'sha azo aytganliklari kelgan ekan muazinlik yaxshimi imomlik yaxshimi alloh alam bundagi javob meni qoniqtirgan javob qaysi ixlosli bo'lsa o'sha yaxshi ya'ni imom zomin muazin mutaman deyilgan ikkala dalil ham o'ziga yarasha bir tortishuvlari bor shunda ham ulamolarni bahslari borda ba'zilar imom afzal desa xuddi bu xilof nimaga o'xshaydi sabr qiluvchi boy afzalmi shukr qiluvchi shukr qiluvchi boy afzalmi sabr qiluvchi kambag'almi deb yani bitta kambag'al bor u sabr qiladi bitta boy bor shukur qiladi qaysisi afzal allohni huzurida uni bu narsa deb bo'lmaydi endi ikkalasi ham afzal bu o'ziga yarasha imtihon bo'lyapti bu o'ziga yarasha imtihon bo'lyapti xuddi haligi butun moli mulki kuyib ketgan odam afzalmi farzandi o'lib qolgan afzalmi deganda edi bu qaysi ichi achuvchiroq bo'lsa qaysi sabri chiroyli bo'lsa o'shanga yarasha amallar <laughs> bo'zi o'zini o'rniga <laughs> qarab turib uni olloh biladi banda bilan olloh o'rtasidagi narsa muazzim bilan imomniki ham xuddi allohu alam shunaqa bo'lsa kerak yani lekin baribir ham bu qandaydir <laughs> jihatdan odamni fiqqini oshiradida masalan odamlarga fiqq o'rgatgan yaxshimi qur'on yodlatgan yaxshimi deganda holatiga qarab masalan uni bir tarjih taravai borku kimga qachon masalan uni o'sha şey, o'rnini bilish avlaviyatni bildiradi xullas azo iqomat bu bo, sunnat bo'lgan narsa sunnat deganimiz dinda bor degan ma'noda ammo uni shar'iy hukmi vojibmi yoki sunnatmi aksar fuqarolar buni sunnat degan sunnat muakkada lekin ba'zi fuqarolar uni vojib degan ya'ni vojib degani vojib kifoya degan lekin vojib kifoya degani deganifarzi kifoyani bilasizlar farzi kifoya degani nima degani agar kimdir qilsa uni qolganlardan sohid bo'ladi buni hanafiy ayimmalari sunnati kifoya degan farzi kifoya emas <coughs> sunnati kifoya ya'ni farzi kifoya bo'lganidek sunnat ham kifoya bo'ladi buni misoli azon deydi azon va iqomat bu ya'ni sunnat bu qilmasa namozi sahiy bo'laveradi va ya'ni bu vojib deganlarda ham namoz sahiy bo'laveradi namoz shart shartcsihasi emas u lekin gunohkor bo'ladi qilmaganligi uchun bu ixtilofli masala ya'ni واجب دي لا دليل إذا حضرت السلف فليؤذن لكم أحدكم وليا أمكم أكبركم أه، وليا أجر فليؤذن لكم أحدكم بالتلاريك أزوا سن بيروق بلي أبت فليؤذن لكم أحدكم يعني بالتلاريك أزوا سن أزوا سن دي بيروق نما بالدر هذا الأمر يقتضي الوجوب أمر وجوب تتقاضى قلادي بي واجب أزوا واجب جديد شو دارلمه boshqa ulamolar aytganki yo'q bu degan sunnat degan <sighs> lekin dalilni zohirida vojibligi quvvatli dalilni zohirida nima vojibligi quvvatli uni vojiblikdan burioradigan narsani men bilmadim lekin agar buni sunnat desak uni buroradigan sori kerakda uni ya'ni azo aytilmagan paytda ham unda bo'laveradi qachondir aytmagan bo'lishi kerak azonni ibn masud roziyallohu anhuda anhu aytilingan o'sha so, nima agar mahallada bir mascjidda nima aytilsa masjidni nimasi aytilinsa azoni uyga kifoya qiladi degan lekin bu vojiblikdan biruvchi narsa emas bu vojib kifoya deyapmiz o'shani o'zi kifoya qiladi deyapti deyap. agar aytilmagan bo'lsa degandan ham bilinadiki sahobiyni tushunchasi ham agar aytish kerak degani bo'ladi e, xulosa shu ya'ni ixtirob vojib sunnatligida lekin men vojiblikdan buri degan narsa bilmadim buni sizlar o'rganinglar qani ko'ringlar izlaninglar biror narsa topasizlarmi agar vojiblikdan savol tushunarlimi yozib qo'yinglarda men aytgan gapni yozinglar vazifani uyga vazifani yozinglar hozir ikkita bo'ldi oldingisi esimizdan chiqib ketdi u endi mayli buni eslab <laughs> qo'ylan <laughs> qaysi masala edi oldingisi <laughs> ha, ha? nifos bilan e, hayz bilan nifosni taloq qilishdagi farqi bu bitta bu ikkinchisi hozirgisi rasulullohda ikkitanar bitta hadis eshitgandim uni qatoda aytib berdi bu ikkita xislat bor <laughs> agar kimda bo'lsa jannatiy bo'ladi jannatiy odamni ikkita xislati bor bittasi qatadani esdan chiqib ketgan ekan ikkinchisi e esimdan chiqib ketdi degan ikkita xislat bor ikkoasi ham esimizda yo'q ho'p kirishamiz endi darsga bunda ikkita qoida bor <laughs> birinchisi <laughs> azonni <laughs> sahiy bo'lish shartlari o'nta shartu seha shartuseha yozuvchilar yozing shartu seha deb yozib qo'ying arabchalab <coughs> yozing yaxshi tushunarli bo'ladi shartu seha degani bu agar u bo'lmasa sahiy bo'lmaydi amal degani ya'ni amalingizni sahiy bo'lish shartlari degani shartu seha degani nima degani o'sha amalni sahiy bo'lish sharti agar u bo'lmasa amali sahiy bo'lmaydi degani shartu seha ya'ni buham, Brahins, niyet. Deme, niyet bu ham hozir azonni nimasi birinchisi niyat demak niyat bo'lmasa nima azon azon bo'lmaydi bir odam o'zicha azon niyatida emas shunchaki bir kimgadir taqlid qilib azo aytdik qarasa namoz vaqt to'lib qolgan ekan i azon ham aytib qo'yibman ekan desa u aytgani niyatda azon niyatida aytmadi uni demak niyat bo'lishi kerak buni hammamiz yodlagan hadis niyat ikkinchisi muazim musulmon bo'lishi kerak muazim musulmon bo'lishi kerak bir nasoro bir yahudiyga bir kofir odamga azonni o'rganib olgan bo'lsa azon aytsa bittasini ko'rdim men qur'on o'qiyapti o'zi kofir ekan qur'onda abdulbosga tahlid qilib o'qiyapti xuddi o'ziday qilib ya'ni u artist odam bunday qaragan ko'ziga yaxshi ko'ringan qulog'iga yaxshi eshitgan o'rganib olgan ya'ni bu mumkin voqeda bo'lishi agar aytayotgan bo'lsa uni azoni o'tmaydi chunki bu azon nima ibodat ibodat kofirdan qabul bo'lmaydi buni dalili nima edi agar shirk keltirsang amaling habata bo'ladi oyati demak mushrikni amali habata, habata. namoz azon amalmi ha a amal demak habata bo'ladi amalga o'tmaydi bu uchinchisi ayakuna zakaron erkak bo'lishi ya'ni azonni sunnati erkak kishi aytishi azon rasulullohni da davrida birorta da bir dalil yo'q ayol kishi azon aytganligiga lekin agar ayol kishi aytsa nima bo'ladi degan masala ayol kishi aytsa nima bo'ladi bunda salaflarda ixtilof bor ba'zilar aytganki ayol kishi azo aytsa nima bo'ladi qaytaramizmi desa zikrdan qanday qaytaramiz degan zikr qilyapti ekan u degan lekin u zikr boshqa narsa lekin uni azon deb aytish boshqa narsa azon deb aytishda bu ochiq dalilga muhtoj bo'ladi o'zi asl bu azon va iqomat erkaklarniki ayollarniki emas lekin baribir ixtilofli masa lekin bu ayollarni o'zlari ya'ni azon aytishi faqat sharti uni ovozini erkaklar eshitmasligi sharti bilan agar aytsa bo'ladi deganlar ham ovozini boshqalar eshitmaslik sharti bilan degan o'zlari bir joyda jamoat bo'lsa bittasi azo aytib takbir aytib namoz o'qisa masalan bittasi imom o'tib oysha onamizdan e, rivoyatlar keladi o'shanday qilganliklari va ayollar jamoati bilan jamoat bo'lib imom o'tib namoz o'qiganliklari vallohu alam demak o'zi uzu... lekin erkaklar uchun ayolni azoni azon bo'lmaydi bu, e, bu ibodatlarda shariatda olloh subhana va taoloni ko'rsatmasida biz yurishimiz kerak bo'ladi erkak ayol teng degan narsani butun hamma narsaga tadbiq qilib yuboraversa mana shunaqangi ishlar kelib chiqadi to'rtinchisi aqlli bo'lishi majnunni ibodati qabul bo'lmaydi bu ham o'sha rufiyal qalamu ansalasa o'shalardan biri anil majnuni hatta yufiq yufiq anil hatta hadisi majnun kishi nima ibodati qabul bo'lmaydi uni bu ibodat bu amal bu demak to'rtta bo'ldi aqlli bo'lishi keyin beshinchisi mumayiz bo'lishi beshinchisi mumayiz bo'lishi nima degani mumayiz bo'lishi degani ibodat bilan odatni ajrata oladigan bola bo'lishi ya'ni bola hozirgi kunda umuman olganda bola olti yetti yosh deb belgilangan bu ulamolar aytishadiki olti yetti yoshda ibodat nima qilyapsan desa namoz o'qiyapman deb ajrata oladi ungacha bola nima qilayotganligini bilmaydi otasi yotib turganligi uchun yotib turaveradi u bola ya'ni qiliqlarni qilaveradi qush qushnida ko'rganni qiladi deganday lekin u ibodat qilayotganligini bilmaydi allohga ibodat qilayotganligini bilish kerak mana shu narsa ya'ni uh, mumayiz bo'lishi kerak degani shu ibodatni bilmasa u ibodat may chunki unda niyat tasavvur qilinmaydi mumayizmas boladan nima tasavvur qilinmaydi niyat tasavvur qilinmaydi shu uchun buni dalili o'sha hmm. niyatni dalil yaxshi tushadi chunki niyatni ajratolmaydi u bo'lmagandan keyin bu bir keyin mumayizni ibodatlar e, azoni sahiy bo'ladimi deganda sahiy bo'ladi dalil nima e, qaysi umar ibn salamami yosh olti yosh paytida imom o'tib bergan umar ibn amr ibn salama amr ibn salama olti yosh paytida qishlog'ida odamlarga imom o'tgan u kishi şey aytadiki biz rasulullohni oldiga bordik otam va boshqalar bilan bordik rasululloh bizga namozlarni o'rgatdi va ichlaringda kim qur'onni ko'p yodlagan bo'lsa o'sha imom bo'lsin dedilar ichimizda eng ko'p qur'onni men yodlagandim degan keyin iloji qur'onim ko'pligi uchun meni o'tkaz lekin kiyimim yo'qligi uchun namoz o'qisam orqam ochilib qolar degan keyin ayollar bu imomlaringni dummasini yovib qo'ymaysizlarmi degan qanaqa bu imom deb ayollar gapiruvdi odamlar pul yig'ib kiyim olib berdi menga degan o'sha sababli kiyimli yo'lib qoldim deb xursand bo'lgan o'sha paytda amir ibn salama olti yosh bo'lgan ekan olti yoshli bola odamlarga imom o'tib farz namozda namoz o'qigan qarang u tabiiyki momayiz bo'lgan uni farz namozida imomati sahiy bo'lgan odam bola demak azo aytsa dalalatul avla bu yani avla yo'li bilan azoni bo'ladi o'sha azoni bo'ladi deganiga dalil bu oltinchisi yani ayakuna notiqan nutq qiluvchi bo'lishi ya'ni gung bo'lsa qanaqa aytadi endi u ishora qilib turib haligi gunglarni ustida azon aytyapman deb bunday bunday qilaversa azon bo'lmaydi deganda endi bu meddi, yani shunga tushadi lekin o'sha hozirgi kunda bu ham bir istihod qildi kimlardir bunga ishtihod qilib turib o'sha tavhidul azan degan narsani chiqardi azoni bitta joydan markaziy bir joydan qo'yib qolgan joylarda hammasidi radiodan qo'yiboadi bitta joyda azonni hamma joyda o'zlaricha tartib nima qilamiz dedi bu bilan bir nechta joyda ular xato qildi birinchidan sunnatga xilof qildi ikkinchidan qancha qancha odamlarni ibodatdan mahrum qildi ya'ni muazinlar o'sha qancha joylarda bo'ldi bu narsa ya'ni u xato narsa bu ulamolar biz bilgan robboniy ulamolar hammasi bunga qarshi hozirgi kundagi azonni birlashtirish bitta markaziy joydan bitta azon aytadi hamma joyga o'sha narsa tarqalib ketadi degan ho'p nutq qiluvchi bo'lishiga balkim shu ham kirar mikrofondan qo'yib yuborsa nutq qiluvchi bo'lmayapti dey agar azon keyin namoz o'qilgan joyda aytiladida sunnati shu u namoz o'sha azo aytilingan joy qayerda namoz o'qilayotgan joy qayerda haramni azonini qo'yib yuborsa buyerda bo'laverishi kerakda bo'lmasa agar vaqt to'g'ri kelsa to'g'rimi azon aytsak haromda aytildiku bo'ldi desa uyingizda televizorda haromni ko'rsatib qo'yibdi azo aytilyapti u bo'laverishi kerak bular buni hech kim aytmaydi buni ho'p yettinchisi azon vaqt kirgandan keyin bo'lishi kerak fajrdan boshqasida fajrda vaqtdan oldin aytsa bo'ladi degan gap chiqadi lekin u ham bo'lmaydi baribir bu yerda hozir bu istisno qilganligi azonni fajr vaqtida rasulullohni zamonlarida ikkita azo aytilgan bittasi bilol azo aytgan ikkinchisi abdulloh ibn umu maktum aytgan la yag'urrannakum azalu bilal rasululloh aytganlarki bilolni a'zoni sizlarni aldab qo'ymasin yuazzin hatta yarjia va naimukum sizlarni namoz o'qib turganlaring u paytlar kechasi tajid o'qigan odamlar o'sha taajjud o'qib turgan odamlarning to'xtash uchun tajjuddan saharlik vaqti bo'lyapti deb uxlagan uh, odamlar uyg'onish uchun keyin vaqti bo'lgandan keyin abdulloh ummu maktumga aytilgan azo aytdi ibn aytdiabdulloh maktumga bo'ldi vaqt bo'ldi vaqt bo'ldi deyilmaguncha azo aytmasdi degan abdulloh maktum amo kishi bo'lgan ko'zlari amo ko'r bo'lgan demak ikkita muazzin bo'lgan shundan endi dalil qilib turib bilol fajrdan oldin azo etgan demak fajrga oldindan azo etsa bo'ladi degan gap chiqmaydida chunki unda ikkita azon abdulloh maktub azoni bor demak bilolni azonini rasululloh nima uchunligini aytyapti shu unday bo'lgandan keyin bu yerda hozir allohu alam istisnosiga dalil kerak bo'ladi istisnosiga ya'ni namozlarni hammasini a'zoni vaqtida bo'lishi kerak vaqtdan oldin a'zo aytib qo'ysa yana qaytadan aytish kerak bo'ladi vaqtda a'zo aa ayva aytgan adida o'sha o'sha hozir aytdikku ro'za uchun u o'sha ro'zadorlar o'sha sahar vaqti uchun keyingi masala yakuna min vahid azon bitta odamdan bo'lishi kerak sharti nechinchi sharti bu sakkizinchisi bitta odam aytishi kerak ya'ni yarmini boshqa odam yarmini boshqa odam aytsa bo'lmaydi azon aytayotgundingiz telefon jirilib qoldi davom ettirib tur deb ketdingiz siz masalan solani aytganingizdan keyin ketdingiz boshqa odam davom ettirib ketyapti bu bo'lmaydi nima uchun bu sunnatga xilof narsa bu ibodat bu ibodatni yarmini birov yarmini birov qilishi bo'lmaydi bu narsa boshidan oxirigacha o'sha bir kishi qilishi kerak bo'ladi ho'p nima dalil deymiz shuni bittadan bo'lishi shu dalil bu ibodat ibodat bir kishidan bo'ladi deyiladida endi buni dalili shu tabudiy narsa deyiladi to'qqizinchisi tartib tartib bu ham tertib. o'sha dalil tartib o'sha rasulullohni amallari hech qachon rasulullohni zamonlarida sahobalar zamonlarida azon tartibsiz aytilmagan tartib degani qanday hayya hayyali solani avval aytib keyin hayya hayyali falonni keyin aytib yo aksini aytib yoki boshqa ashhadu alla ilaha illallohni oxiri aytib aalatoru mia undan keyin aytib tepaga qarab chiqib kelsa ba'zi qorilar bor qur'on chapqa o'qiydigan pishiqligini bildirish uchun ya'ni abu hanifa rohimaulloh unaqada kufrga qo'rqaman deganlar qur'onni teskari o'qigan odamga kufrdan qo'rq qur'onni masxara qilishga kiradi bu qur'on unaqa nozil bo'lmagan faqat imtihon uchun o'sha oyatni topish uchun u boshqa narsa lekin buni yaxshi emas ish shuni bilib qo'yish kerakki qur'on qanday nozil bo'lgan bo'lsa shuni o'qish kerak inson bir kishidan bo'lishi kerak tartib bo'lishi kerak o'ninchisi mualat paydarpay bo'lishi ya'ni oraga bir begona narsa qo'shilib qolmasligi degan allohu alam